Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida deputatlar qonun ustuvorligini ta'minlashga va sud huquq tizimini yanada isloh qilishga, sudlar faoliyatiga zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etishga qaratilgan qator qonun loyihalarini ko'rib chiqdilar. Shuningdek, muhokamalarda turizm industriyasini jadal rivojlantirish, turistik xizmatlarni diversifikatsiya qilish va sifatini yaxshilash masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Qonun loyihalarini qabul qilish parlament vakillarining fikriga ko'ra harakatlar strategiyasini samarali amalga oshirishga xizmat qiladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisi ham qizg'in bahs munozaralar asosida o'tdi. Deputatlar dastavval O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksining 356-moddasiga qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini muhokamadan o'tkazishdi. Ushbu loyiha bugungi kunda davlatimizning diqqat e'tiborida bo'lgan turizm sohasini rivojlantirishga qaratilgan. Xo'sh, ushbu qonun loyihasida qanday imtiyozlar, qanday qulayliklar ko'zda tutilgan? Quyi palata a'zolarining fikricha kiritilayotgan qo'shimcha elektron tijorat infratuzilmasini joriy etishni hamda turistik xizmatlarni onlayn birorlashtirish va turistik faoliyatni internet orqali sotish bo'yicha xizmat ko'rsatuvchi turistik faoliyat subyektlari sonini ko'paytirishga xizmat qiladi. Bunga ko'ra sayyohlik xizmatlarini onlayn tarzda birorlashtirish va sotish uchun dasturiy mahsulotlar va axborot tizimlarini joriy qilishga sarflangan mablag'lar soliq solinadigan bazasidan kamaytirilishini nazarda tutadigan tegishli qo'shimcha kiritilmoqda. Ushbu qonunning qabul qilinishi mazkur sohada ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini va tezkorligini oshirishga, turistik xizmatlarni narxini pasaytirishga, raqobatni rivojlantirishga yana bir asos bo'ladi. Deputatlar o'z ishlarini Vazirlar Mahkamasi tomonidan kiritilgan O'zbekiston Respublikasi uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish sohasi xodimlari kunini belgilash to'g'risidagi qonun loyihasini muhokama qilish bilan davom ettirishdi. Ayni paytda respublikada uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish sohasida 157 ming nafardan ortiq xodim va xizmat faoliyat ko'rsatadi. Yangi tashkil etilgan tizim samaradorligini yanada oshirish, sadoqat bilan bajarilgan mehnatni rag'batlantirish maqsadiga qaratilgan qonun loyihasida uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi tashkil etilgan kun 18 aprel sanasi uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish sohasi xodimlari kuni etib belgilash taklif etildi. Shu bilan bir qatorda vazirlik rahbari oldindagi muhim rejalarga ham to'xtalib o'tdi. 1 trillionga yaqin umumiy qurilish ishlarini tashkillashtirish oldimizga reja qo'yganmiz. Va undan tashqari chet el bank institutlari tomonidan bu yilga biz rejamiz 95 million dollar qo'yganmiz. Umumiy tashkillashtiradigan ishimiz 650 million dollarlik ishni tashkillashtiramiz. Quyi palata a'zolari Umumjahon pochta ittifoqining ustavi 9-chi qo'shimcha bayonnomani ratifikatsiya qilish to'g'risidagi qonun loyihasini ham birinchi o'qishda ko'rib chiqdilar. Hujjatning qabul qilinishi mamlakatimizda Umumjahon pochta ittifoqining ustavidan kelib chiquvchi huquq va majburiyatlarni amalga oshirish, xalqaro tashkilotlarda o'z manfaatlarini himoya qilish imkonini beradi. Bundan tashqari Umumjahon pochta ittifoqiga a'zo mamlakatlar bilan hamkorlikni yanada rivojlantirish, shuningdek, yangi texnologiyalar va andozalarni qo'llagan holda sifatli, samarali va xavfsiz pochta aloqasi xizmatlarini barqaror rivojlantirishni davom ettirishga xizmat qiladi. Shuningdek, ta'lim, fan va madaniyat masalalari bo'yicha Islom tashkiloti ustavini ratifikatsiya qilish to'g'risidagi qonun loyihasi ham birinchi o'qishda muhokama etildi. Mazkur hujjatning qabul qilinishi xalqaro hamkorlikni yanada rivojlantirishga, O'zbekistonning madaniy gumanitar sohadagi yutuqlarini keng targ'ib qilishga, mamlakatimizning Islom tamaddunidagi buyuk rolini yoritishga, respublikamizning qadimiy tarixiy va madaniy merosi bilan tanishtirishda muhim huquqiy vazifani bajaradi. Shuningdek, ustamning kuchga kirishi bilan Toshkent Islom universiteti huzurida ISESCO maxsus kafedrasining to'liqqonli faoliyati yo'lga qo'yiladi. O'zbekiston Respublikasining Jinoyat protsessual kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi deputatlar muhokamasining navbatdagi mavzusi bo'ldi. Mazkur hujjat jinoyat sudi ishlarini yuritishni jiddiy tarzda o'zgartiradi. Eng avvalambor jinoyat ishlari bo'yicha sudlarda video konferensiya aloqa tizimini joriy etishga qaratilgan. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad nimadan iborat? Ya'ni, birinchi navbatda jinoyat ushbu protsessda ishtirok etuvchi taraflarni yoki bo'lmasa ishtirok etuvchi boshqa shaxslarni vaqti va moliyaviy xarajatlarini tejashga qaratilgan. Undan tashqari, fuqarolarni sudga nisbatan ishonchini yanada ham mustahkamlashga qaratilgan. Ya'ni, bu oshkora jarayonni ta'minlashga qaratilganligi bilan muhim ahamiyat kasb etadi.
Deputatlar siyosiy partiyalar fraksiyalarining nuqtai nazarlarini inobatga olgan holda ushbu qonun loyihalarini qabul qildi. Majlisda parlament qonunchilik palatasining vakolatiga taalluqli boshqa masalalar ham muhokama etildi. O'g'loy Boltibay va Baxtiyor Tillayev O'zbekiston 24 telekanali uchun qonunchilik palatasidan.